aktörler kinoga tushmi yaptı. Hamas kinoda. TikTok'ta. Men Sardor, men Sampo'men oynadım Sampo'men. Mhm. Sampo'ga aytam mağan bit kiredi o kirgen kezde aytam Sampo boğoz aytuğa bolmaydı deyim. O vapşi boğoz aytpaydı men oynagan kezde. Ab maladesh. Nazilene oynamayın bavrum. Siz hurmatingizni saqlang. Hurmatingizni saqlang. Soğo men aytam boğoz aytpaydı deyim. Adelen tanıyorsun Adelen. Ben sizi hürmet kıldım. Adışı sordu. Yaşın neçi de bağırım? Yaşın. Yaşın. 38 değil mi? O 38 yaş. Okşamaydı. 38 yaş. Bradan Rahmat. Rahmat. Sen Karis, Karis Borku, Jiki Chan, Jiki Chan. Çünkü o şey kendisin. Jiki Chan, sıra kopya. Sıra kopya, Jiki Chan. Adışı sen, rahmet kavuldağına. Canik sağ olsun, bavrum. Hürmet de sen, nasıl? İnşallah. Ertege oynayımız, ben seni hürmet ettim bavrum. Adışı, Allah razı olsun sana. Canik sağ olsun. Kazakistan'da kendisin, kavurlas. Abizetinle. Nasıl, inşallah. İnşallah. Jaqsa, assalomu alaykum. Davay, bo'g'rim, sağ bo'l, assalomu alaykum. Zo'r bo'l, zo'r bo'l ekan u. La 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 la. Salom aleykum, salom aleykum. Bular kim? Az karab yürüyüp gittiğimden beri karab ben şimdi TikTok'ta. Ancadan bir köyge abi oldum aga. Ya bana uğrar. Medkun çakra bort ya mı bana o? Kaysa biri. Sen. Ben? Ha. Amtakmatçı. Ha? Amitakmatçı en gökşe kens bırak. Ha, o'xshayman da ukam. O'x bile. Çok sokollar dem koyu olgan, soçlarız. Eski 90'ıncı yıl fason. Koçlarım kanın kanın. O'x bile. Çıra özgü kuz değmezsin. Kız da sızdı koç uzun yukatsa gerek ha? Yukat bu ya da ukam. O'x bile. Bile. Kim? Kim? Ben de görünmeyem. Ben de görünmeyem. Sardor, Gansper, Sardor. Uğuz bile. Kanı. Bıratan siz don dibi ozup koyuyorsunuz. Ama bu kimge okşaydı bu kimge okşaydı? Sardor Gangster. Bu sizge okşaydı da ki. Ya o senge okşaydı bu kara. Sucuna seni kurs ettim. Kayırda kurgen sen bırak. Ben sıkan okşaydı. Sen kayırda kurgen sen ben. Yok bırak. Salam aleyküm salam. Ben sizi birinci vardı kurup durup baki. Endi biz sizni ko'ramiz-da, endi bilmay, ko'rib qo'yamiz. O'g'a. Nega bilmay ko'rib qo'yasiz aka? Ay, endi bilmayman, endi ko'rinib qolasan-da kepaga pastga ko'targanimda. Xohlamay ko'rib qo'yapsizmi? Endi xohlamasam ham chiqib qolyapsan-da, bu yoqqa bossam ham, bu yoqqa bossam ham. Nimaga menga hozir battle tayladilaring? Prosta qarasam turgan ekansan tashadim. Ja kibrga berilib ketgansan-ku, bir payti battle'lar qabul qilmay cho'kasan-ku bolalarni. Bizga o'tib qo'ymaysiz qilib iltimos. O'ke urmaysizmi aka so'ksam? Yo'q, urmayman-u. Oldinga borish imkoniyatim yo'q. Yo'q-e. Kelonmasangchi. Javob borishga imkoniyatim yo'q. Javob kelonmasangchi. Javob borishga imkoniyatim yo'q. Yo'q, seni anchadan beri ko'rishaman deb. Davay etdi keling. Qancha vaqtim bo'lmayapti-da Qashqadaryoga borgan. Ya endi bahona bo'lmaydi-da, brat. Endi sen mana kibrga berilib ketgansan. Ha. Ya aka, hamma o'z yo'lida aka. Yenge? Kim senge çıktı, onu gapırasan, sökesan. Şimdi bilmiyorum ben, birinci martı sağlık yukarı kırdım ben, yaman gapırmayıp da, paka.
siz meni o'rnimda turing qani, mana bu yerga tinimsiz vezib keladi. Tinimsiz vezib keladi. Qaysi birlaring ko'ngillaringga qaray. Yo'q, gap yo'q, bari bilamiz, qara. Qaysi birlaring ko'ngillaringga qaray. Battle o'ynaymi, xalq ko'nglini olaymi, ulangan odam bilan salom alaykum qilaymi? Yo bo'lmasam nogironlarga yordam beraymi? Qaysi birini qilay aka? Yo'q, gap yo'q, gap yo'q. U agar qara, hammani ko'nglini olsa bo'ladi. Umrim yetmaydi meni. Bo'ladi, bo'ladi. Umrim yetmaydi aka, meni umrim yetmaydi. Muncha odamni ko'nglini olishga umrim yetmaydi meni. Yo'q, yo'q. Agar yaxshi niyating bo'lsa, hammasi bo'ladi. U Az aka bo'lyapti aka, chotki bo'lyapti aka, bratta chotki bo'lyapti. Yo'q, yo'q. Men oxirgi videolarda menga yo'qdi, zakonni gadiyo. Siz aka bor. Menmi? Samarqanddaman aka. Bu bola, bu yigit akamiz. Men Surxondaryodanman. Keling, Qashqadaryo yaqinki bir keling, istab yurgan ekansiz-ku, bir keling. Inshaalloh, inshaalloh. Qachon kelasiz? Men shu oyda oxirgacha boraman. Hali 30 kun bor-u, men bu oyda oxirgacha Dubay ketib qolamanmi, Fransiya ketib qolaman. O'zbekistonda Qashqadaryoda yuribman, o'zi kamdan kam yuraman. Bir haftada o'zi bir oy umrimni hisoblasak, bir oyda 5 kunmi, 6 kun yuraman Qashqadaryoda. Boshqa bir yo Toshkentda yuraman, yo Qozog'istonda yuraman, yo Turkiyada yuraman. Siz kelguncha ketib qolamanmi, brat? A, kelasan-ku baribir. A, men kelganda siz ketib qolasiz-ku. Qayerga ketaman? A, bilmasam, siz Qashqadaryo emasiz-ku. Men qara 3 soatlik yo'l bo'lsam. Surxondaryo qayerdansiz? Sho'rchidanman. A, Sho'rchi uzoq-u, 5 soatlar bor-u, 5 soatlik yo'llar. 3 soatlik yo'l, 3 soatlik. Ya, Sho'rchi uzoq, Sho'rchi. A, Deno kelib ketibsan-ku. Ha, borganman-u, shunga aytayapman, 6 soatmi, 5 soat yurasiz. Yo'llar o'man, net notiks. U qara, u Surxondaryodan taksilar 3 soat yuradi. Bizdikilar ham kam aydamaydi, biz ham kam aydamaymiz, brat. Bilaman, bilaman. Meni kurtoshlarim bor, Boyterakdan, Kostondan, Muborakdan. Dehqonobodga, Dehqonobodni boyagi postigacha, Surxondaryo postigacha o'zi 3 soat yuriladi. O Dehqonobodgacha 2 soatda boramiz. 2 soatda. Ha, bu yerga 3 soat yurasiz. Qorakinagacha. Qarsi. Bir soat. Bir soat yo'l-ku. Okay, bitta layk bosdim. O'zbekchilik. Mayli, bratlar, ishlaringga omad, zerikmanglar. Omad, davom. Gapidan ham tuzi yo'q, mazmuni yo'q, mantiqi yo'q bilad. Bizga asabiylar. Gapidan ham tuzi yo'q, mazmuni yo'q, mantiqi yo'q bilad. Bizga Man tortdim, Sardor. Krasavchik. Qani burning kesgan? Mana sochimni kesdim. Qani soching kesganing? Mana hozir Azizga kesib berdim. Chakasi bor. Azizga hozir mana shuncha kesib berdim. Shirin o'sha kun sharti bajardi, anovi bajardi, az bajardi qo'shni oldi. Menga yog' ichirding, yog' ichirding menga. Chumo, men borib qurtlar ichdim, ayronlar ichdim, barjomi ichdim, limon yedim, baribir qustim. Chiroyli bo'lib ketsin ham bugun. Qizlar, Sardor bizga gap otyapti. Qizlaring bo'lmagan. Qizlaring chumoni 10 ta qizdan olasizlar. 10 ta qizdan olasizlar? Ha, yoshlarda o'pitiyo Sardor, yoningda olib yurgan qo'g'irchoqlaringda o'pitiyo. Ot kerak emas, qizda guli bo'ladi, yonida yursang hidiga mas bo'lasan. Qizda ifor bo'ladi. Mayk bobam, ro'tola ekran, Shirin. Qizda ifor bo'ladi. Yoshligida ana avtobusda tiqilinch ichida
Oxirgi marta o'sha yerda qisqiganda o'sha ifora, o'sha ifora qisqiyapti hozir. O'shani kayfida yuribdi. Bu ham bir lotus kayfida ekan-da, Sardor. Dodos. Qara gapimni mag'zini chaqasan. Miyasi ishlagan odam o'zi tushunib oladi normalni erkak. Yoshligingda. Guldi hidi bo'ladi, guldi. Yurganingda eshitgansan to'xtalmay. O'sha hitmanda Sardor. O'sha hitmanda. Sizlarda o'q hidlar yo'qolganiga 15 yil bo'ldi. Men bokiraman, qiz bolaman, erga tegmaganman. O'sha hitmanda bor hali ham. Erga tegmagansan, ergacha hammaga tekkansan. Yo'q, umuman tegmaganman. Bironta erkakka qo'lim ushatmaganman, ishonasanmi? Tegma. Men seni qiz bo'lmoqchiman. Seni ham videolaringni ko'rganmiz. Ana kim edi? Xosiyar Mandomi, kim edi? Ana ko'zi ko'rmaydigan bola bor, spark edib yuradi. Kim edi? Bajralar chutir. Sardormi? Sardormi? Ha, biladi. Ismi-ismidan o'tarildi. O'sha bolada yonda azaka men bordi-yu. Ya, har xil videolaring tarqabdi shunda. O, premier kurdagi videolar-ku. Har xil videolaring tarqabdi shunda, men ko'rdim. Priyama efirdagi videolar. Do'stlar, Avezibga yordam deb yozyapsizlar. Avezibga yordam deyapsizlar. Mana bu yerda ham battle bo'lyapti. Avezibdan boshqa yerda taqvo odam bor. Bizga ham yordam. Birovni yozib nima qilasizlar? Et bo'ldi. O'zini o'rinlari bo'lmaydi. Chalasib yozdi. Sizlar nima o'zi anchadan beri bir-birlaring bilan ajrashmayapsizlar? Bugun ajrashuvdik. Qayoqdadir men bekini topib oldi. Kim? Guli bilan ajrashuvdik bugun. Urushdilarmi? Ha, 2-chi, 3-chi jahon urushi bo'ldi. Guli 85-yil, ha? 87. Yo'q. Voy. Yo'q. 87 yanda. Ema tushunmayman. Nima? Yoshdan yillaring. Sardor to'xta. Nima? Yilingni yashirasanlar? Shirin san 92 sana? Yo, men 87 emasman. Men 90 man. Nechisan? Aytmayman. Ko'rdingmi? Nima o'zingni ishontiyormi? Guli 85. Ko'radigan odam 4 yosh katta bizga. Yo'q, Sardor jinnimisiz? Qattan oldingiz nuqaga. E, 85 ga o'xshaysiz meni, tobe. Ayam qatorsiz. Siz o'xshatganingiz bilan men unaqa emasman. Siz o'xshatayotgandirsiz. Kamida ayam qatori borsiz. Sitora guruhi va qochoqlar guruhi deydi. Biz shartdan qochmaymiz. Lishna men shartdan qochmayman. Shirin, to'g'risini ayt. Seni bitta taniydigan odam yozyapti men tomonda. 89 Guli, 89 deyapti. Shirin. Sani mahallangi ekan. Guli qo'shnim 88 deyapti bittasi. Muzaffar aka degan odam. 88? Sardorga aytvoring. 88? Nima 88 bo'lsa yosh-ku? Yoshladi bu Sardor, yana 98, 2008. 2018 Guli, Dilshod degan sinfdoshim bo'lganmi, Guli? 22, 20 35 ga kirdingizmi? Yo'q. Yo'q, hali endi kiraman. Bir aylanib biz ham o'sha yoshga yetamiz. Shu yoshda qolib ketmaymiz-ku. 35 yosh? Не может быть. Shirin 87 mi? Muzaffar ekan yozyapti. Men Muzaffar Nimayev deng tanidim. Shirin, necha yoshsan sen? Men 93-man, 92 basman, pasportimni ko'rsataman. 93-man men. 94, 95, 96, 97, 98, 99. Men 88 emasman, bu ham gapirib olaverar ekanda. Shirin 88 deb yozyapti. Tovba qildim deylar, tovba qildim. 88 ga o'xshaymanmi? Yo, nima bo'pti? 40 ga kiram, 35 ga kiram. Biz yo'q, men nimaga yashiramiz? Nimaga? Men narsaga tushunmayman. Nima uchun yashirasanlar yilingni?
Вот nima uchun? Men hayotda yashirmayman. Sardor sen necha yilsan? 96 mi? 96 Sardor. Shirin maktabda men bilan paralel edi. Shavkat KG degan yozibdi. Qaysi yo'q, shu gapiga qaysi maktabda o'qigan ekan, so'rayinchi? Qaysi maktabda o'qigan? Oy, Shokat aka, yozing. Kulli 85 Rasul aka. Dodosh 85-yil deyapti mendakilar. Bu? Hamma har balo yozyapti, biling, hech qanaqa sayfa yo'q. Mana to'sonligim hamda 75 deb yozyapti. Yozishoradi Sardor, ishonma. Men Farg'onada 7-chi sinfgacha 2-chi maktabda o'qiganman, 7-chi sinfgacha. 7-chi sinfdan keyin Qozog'istonda qozoq maktabda o'qiganman, qozoq shkolada. Shuncha qozoqcha toza bez aksent gapiraman. Shoshmanglar, mana endi batil matil bo'laveradi, batil qochib ketmaydi bugun bir chiroyli bir suhbat qilay sizlar bilan. Sizlar bilan bir chiroyli suhbat qilay. Guli domilla bo'lib maktabda dars beradi, to'g'rimi? Ha. Guli dars beradi. Shirin nima ish qiladi? Maktabda to'g'risi gaplashmaylik, kimsan? Men banksiyada ishlardim, nima bo'lib? Urolog bo'lib. Urolog? Hmm. Nima degan urolog? Ipotent bolalar keladi, dori yozib beraman. Problemasi, og'rib bo'lsa punksiya qilaman. Ishlaganman, buni aybi, urolog bo'lib ishlaganman 3 yil. Xo'sh, urolog ekan. Dodosh nima ish qiladi? Dodosh TikTok gullatib o'tiribdi hozirgi kunda. O'tmishini gapiradi. O'zi Dodosh bo'lganman. O'zi Dodosh nima ish qilgan? Dodosh nima ish qilgan? Yurist? Maya qara Shirin, nechinchi yil o'qigansan anaqada meditsinada? Nechinchi yil o'qigansan? Etmayman. Dodosh yurist? Sizlar ochmaysiz. Qara. 2000-nechinchi yil maktabni bitirganda necha bo'ladi anaqa? Dodosh apa yurist bo'lgan, nima bo'lgan ekan, военный. Nima dedi? Военный. Военный emas, таможня. Таможняда. Shuhrat aka mani kuni bunga ko'tim ochib qo'yibdilar-da. Shuhrat aka bilan birga ishla qilardik biz oldin. Shuhrat shu xabarlar edanadir. Ha. O'shalarni bir ikkita ishlarini bitirib berganman-da, o'shalar aytib qo'yibdilar bunga. Bunga emas, efirda aytdi-yu. Efirda emas. Like bo'lsam, do'stlar like. Ha, go'stni gapirdilar. Ha, go'stni hamma mingta odam ichida aytdi-yu. Qaranglar, endi eshitinglar, qaranglar. Hozirgi kunda uchalaringam ersizsizlar, to'g'rimi? Qattan bilasan. Qo'rqdi, sen nima ish qilasan? O'zing nima ish qilasan? Ustachilik qilaman, ustachilik. Oldin nima ish qilgansan? Oldin ham ustachilik qilganman. Qatni bitirgansan? Maktabni bitirganman. Kelajakda planla. Kelajakda ham ustachilik, usta bo'lmoqchiman, buyuk usta. Nechta qizni qilgansan? Biror marta qizni qilmaganman. Nechta xotinni qilgansan? Raz zali tergov qilyaptimi? Kasbim shuni taqozo qiladi. Nechta xotin ko'rgansan? Biror marta ayol zotiga yaqinlashmaganman, distansiya saqlaganman. Dubayda nechtasini ko'rding? Dubayda ham, umuman Kaliforniyada ham bironta qizga yaqinlashmaganman. Istanbul og'ini oldiga borganingda nechta Josefinani ko'rding? Men ayol zotiga yaqinlashmaganman, deyapman. Ha, kimni qo'lini? Fantastni bo'yida kimni qo'lini? Gapinga. Almatada. Jibter, kimni qo'lini ushlab yurding? Fantastni bo'yida qip qizil ishtoni bor. Kim o qizil ishton? Istorislaringda ko'rdim. Eshit qara. Qara. Gap ochdim. Prosta TikTok uchun video qilganman xolos qizlar bilan, lekin bironta qiz bilan paqapaq bo'lmagan. Paqapaq sabab. O'sha qizil ishtonli sochi men bitdan, mashinangdagi o'pishganing ham o'sha. Mashinangdagi o'pishganing ham o'sha sochi men bitdan. Men biron marta o'pishib ko'rmaganman realni. Mashinaga aziz o'pishtirdi. Kim o'sha? Aziz o'pishtirgan kim o'sha? U qiz tanimayman. Adeliya bilan nima ish bo'lgan? Kazakistonda Adeliya bilan nima bo'lgan? Emchagini bunaqa qilib bergan Adeliya bilan nima bo'lgan? U ona g'arbi uchalasi ham meni yediyu biladi. Bu kerakini bilmadimu? Men kasbim shuni taqozo qildi. Bo'ldi mana. Adeliya bilan endi tarstas javob ber. Tarstas javob beraman.
Adile bilen nima bo'ldi o'rtangizda? Necha soat bo'ldi? Necha hotga bo'ldi? Voy, qanaqa hotga jinnimisan, kallang joydami? Etdingku, men ularni qildim dedingku. Men Adilani qildim dedim. Men tuhmat qilma, ertaga. Yo'q, qizlar men o'ynamayman. Bular qanaqa bo'lar ekan tuhmat qilish Sardor. Prosta dodosh bos, ozroq guringlashamiz. Bos zo'r ketdi. Sardor, men chiqaman, o'ynamayman battle. Chiqaman. Men savollarimga javob olib ketaman. Ani Qizilishton Josefina kim undi? Fontan bo'yida Raju bo'lib yuribsan, u xememalli bo'lib yuribdi. Kim o'sha? O qiz mehmonim. Mehmoningni bunaqa qilib, bunaqa qilib oynadan kallasini tiqib o'pdingmi labidan? Hamma mehmoningni shunaqa qilib o'pganim yo'qman, o'pib oxirida tfu deb tuflavarding-ku. Masalan, zapsini padirsa. Zapsini tasha menga. Men yaqinlashib o'pmaganman, yolg'ondan buyoqqa deganman, bir tortganman xolos. Buyoqqa deb o'pdingda, keyin tfu deb tufladi. Lekin Nigish qarshidan borganda ham qo'lini ushlamagan ekan Sardor. Nigish aytib berdi, Toshkentda ko'rishdik-ku. Opa dedi, Sardor dedi, bunaqa deb o'ylamagan ekanman dedi. Menga qara, agar men ham tekkizgan yo'q, qarab ham qo'ygan yo'q dedi. Agar qara, dodosh. Endi sen javob, endi bitta javob, bitta javob. Agar erkak bo'lsang, men senga dakazat zaps bilan keltirib beraman. Erkak bo'lsang, tan ol. 4 oy oldin, yo'q, 5 oy oldin erta bahorda efiringa kirganimda o'rtoqlar emas, dodosh, zo'r narsa-da. Men senga gapirgan gapingni aytaman, sen ha yoki yo'q deysan. Toshkentga borsam bir solaymikin, o'rtoqlar, nima deysizlar, shu dodosh berarmikin? Mashina bir solishim bor-da deding, eshitib tur, eshitib tur. Men senga keltirib beraman, zaps bilan keltirib beraman. TikTokda bilasan zaps turishini. Hammada 90 kunlik, 90 kunlik tursa, menda 180 kunlik turadi. Eshitib tur. Kirganimda efiringda gapirdingda dodosh zo'r narsa, dodosh anuman komment ketot, shartta gustingni ko'tardingda, dodosh nomering ber, Toshkentga borganda ko'rishaylik deding. O, chukini o'yna dedim. Ramkenni tansirama dedim. Sardorga qalay bo'larkan tuhmat. Qalay bo'larkan tuhmat qilyapti bolalar. Tuhmat shuni ko'rganmisizlar shu paytdan beri shuncha meni kuzatasizlar. Dodosh Allah hayotda tuhmat qilma. Erkak emas ekansan. Shu paytgacha seni hurmat qilardim. Shu paytgacha seni hurmat qilardim. Endi kimman? Nimaga deganda? Hurmat qilma meni. Do'stlar, do'stlar qaraylar PR qilishini. Voy tuhmat, nagli tuhmat. 2000-yil qizlarga havasing ketmagan, sen havasing ketam bilan. Skotini efirinde bo'lganda gapirishsin. Shu gapni gapirganingda nechtasi gapirdi? Kimdir dodosh andida, kimdir bos zo'r narsa dedi. Men izlavatsa deganman. Go'stingga ko'tardi, odim ko'taruvdi. Ramkenda turib gaplashgan, o'sha turishib ketgan bizlar. Ramkenda turgan sakramanga nima ketadigan deganman. Men hojaka, pojaka deb izlavatgan bo'lishim mumkin. Hojakani isimoda o'tirganimda gapirgansan. Hojakani o'rnida bo'lib qolishim uchun nima qilishim kerak? Dodosh degansan, uni ham zapsi bor. Takje menda. Uni men prikol qilganimni tan olaman. Qolasan deganman. U hech narsa emas. Sani efiringa kirganimda, mana shu dodosh zo'r narsada o'rtoqlar nomerini topib beringlar, Toshkentga borsam solaman. Prosta men sani sinavomman, erkak bo'lib gapirgan gapingni tan olasan. Agar gapirgan bo'lsa, bor tilini kesasan. Ana qizni qo'lini ushlamaganman. Men bu qizni qo'lini Agar borki, bolalar, men bironta qiz bilan o'qiganimda mana bu yerda efirda o'tirmagan bo'lardim kechasi. Uyimda hech kim yo'q. Bironta qiz bilan pakayf o'yin, patan so'yim quchoqlashib, maza qilib, kayfimni qilayotgan bo'lardim. Men zinodan yiroqdaman. Men shuning uchun barakam bor. Bironta qizga yaqinlashmaganman. Bironta qizga so'raganman, Lulu aytgan qo'lini ham tegizmadi dedi lekin. Luludan hayotda onasi nemsin, ayol zotiga yaqinlashmayman. Video video qilishim mumkin, yolg'ondan unaqa bunaqa romantika qilishim mumkin. Uni ko'rgan odam o'ylab shunaqa Sardor yuradi qizlar bilan deyishi mumkin, lekin shu paytgacha meni zapalim bironta narsam chiqmagan. Menga qara dodosh. Ana rasting sikishayotgan video chiqib ketdi. Zikti giylardi ichiga qotog'ini ko'rsatgan video chiqib ketdi. Ularni on solayotgan videolar chiqib ketdi. Nimaga meniki chiqmaydi? Na dodosh? Ishini toza qilasan. San suka ishini toza qilasan. Mandan so'ra xalqqa oldida ochko olmasan, xalq oldida qo'lini ushlamagan. Men gapirgan. Kimki meni bilmaydi. Men unaqa ishlar dodosh, men senga nima chiqardim? Shoshma, lekin men oldimda ko't degan. Bitta meni ham ishi dodosh, bitta meni ham ishi.
Keşet, ma seni keltir berme. Aziz bir kol, bir tarap. Şaka bak, şaka şaka yine. Ay bala, bu ne şarlakı bu? Bu ne şarlakı bu? Dodos! Ana, o yüzge okşaydı ha, o yüzge okşaydı ha, bu! Dodos! Biz o yüzge okşaydı bana bu! Yine telefon numarım neyce? Bu çeğe gülü! Yine telefon numarım neyce, Dodos? Yine telefon numarım neyce? Ben sana kertim ben! Dodos! Dodos, benim numarım neyce? Gördüler mi bana? Gördüler mi? Ayıtı bir olmayın dostlar. Bana, bir de ayıtsın, bana numarımda bir de ayıtsın. Eğer kutman onası neymişsin, bir merta Ali oda telefonda gaplashgan bo'lsa mana shu qiz bilan. Agar kutma mana il xalq to'lda aytibdi. Qochib ketdi. Esimga kelmayapti hozir nomeri. Og'ir 66 nomeri bor edi. Meni telefon nomerimni xalq biladi, lekin bu bilmaydi. Men telefonda gaplashmaganman. Men bilardim. Men telefonda gaplashmaganman dodosh bilan biron marta gaplashmaganman. Bayaqki. A men bilanchi, Sardar men bilanchi. Sen menga telefon qilgansan. Dodosh. Men sizga telefon qilganman. Sen menga telefon qilgansan. Dodosh. Endi guliga asildingmi? Endi guliga asildingmi? Meni telefon numarim nechchi? Masam bilan telefonda gaplashmaganman, suka. Masam bilan telefonda gaplashmaganman. Ana ko'rdinglarmi? Ana. Bo'ldi. Dodosh, sizga telefon qilganman. Sen menga telefon qilgansan. Dodosh, endi guliga asildingmi? Endi guliga asildingmi? Meni telefon numarim nechchi? Masam bilan telefonda gaplashmaganman, suka. Masam bilan telefonda gaplashmaganman. Ana ko'rdinglarmi? Ana, bo'ldi. Irgandi yo'ladi. Hozir men indamasam menga irgandi yo'ladi. Hozir indamasam birdan uyimga kelib men bilan yashab oladi. Meni telefon numarımda ayt. Mana numaring, paloncha numardan menga telefon qilgansan, meni chaqirgansan paloncha joyga, meni shunaqa degansan desin. Yomon tuhmat, pizdes tuhmat qiladi. Hoja akalar biladi. Pizdes tuhmat qiladi. Xudodan qo'rq. Men bironta qiz bilan yotmayman. Qachonki halolim bo'lsa, Xudo bersa uylansam, juft halolim bilan yashayman. Mazaqli chiroyli hayot kechiraman. Juft halolim bilan yotaman. Bo'lmaydi. Bular hammasi palakat. Erkakning ishini orqaga qaytaradigani mana shu bo'ladi. Erkakning ishini orqaga qaytaradigani mana shu bo'ladi. Mana Lulu, chiq bu yoqqa. Lulu, bu yoqqa chiq. Lulu keldi mana do'stlar, qaranglar, men eshitasizlar. Lulu, bu yoqqa. Lulu, Ghost Stella, Lulu. Dost, urushib ketasanlar. Sani WhatsApp. Shirin. Bitta uzilda menga ulanda. Bitta uzil, menga ulan. Hoz. O'zimga tez ulan. Us. Yomon yopishadi unay nemgurlari. Yaxshi ham bir do'stlar ko'rishib qo'ymaganman. Rasm-pasm tushib qo'ymaganman biladi. Epidarazi. Qani shora. Sizga o'tirishini qarada. Ulan menga, ulan. Mana shuram. Ay, onayning bir o'soma. Qalaysan? Tashamayak kallanga qotog'im bilan karkidon. Urada tashavurada. Ha Sardor. Bu shalaqlardan uzoqlash, ishing orqaga ketadi bu shalaq. Unaqa demak, kelmayapti. Nagli tuhmat qilyapti, ko'ryapsanmi?
Sardor, men urushlaringa aralashmayman. Chunki qara, qara. Eshit gapimni. Sen meni boshida ochgan do'stimsan, qadrdonimsan. Ular ham menga yaqin. O'zingizlar urushdingizlar, o'zingizlar problemalaringizlar. Men aralashmayman. Prosta men senga qaramay, senga 2-3 ta savol bermoqchiman. Ha, bir savol. Mana Iluxan ko'rgan. Sardor, oldinga boraman. Yo'q, bor haqiqatni aytdimmi? Men WhatsAppdan Luludan so'ra. 3-4 savol beraman. Bo'ldi, jim tur, mana xalq ko'rsin, 3-4 savol beraman. Sardor, men batilni bosib qo'yman. Mana ular tashab zaybal qildi, deb biladi. Tashavuradi og'zingga siskay. Ya tashamagan don yasagani qo'yib uyini siskay. İfir kılıyorsan ifirinde kılıyor gandun. Ya tozu çöngü değiştin ya nakhuy bileti. Ya birinde miyim ben, ikinde miyim ben nakhuy. Ya sıkı varadın, urnumda oturup kur nakhuy bilet. Ya unayın, taşama nakhuy bilet. Ya taşa uğradı, taşa uğradı. Mamne, künok ya kulinge sıkayı taşama. Muhlisler, sen yaş kurganın taşıdı. Ya sıktırsın ya bileti, taşa uğramasın ya zaybal bileti. Ya mana bu yerda turibman men shirin menga qara. Hozir senga ulanaman dedim. Sendan uzildim-ku. Odamlarga ko'rinmaydi-da kinopkan orqasidan. Ey, 70 ta vizib keldi. Bosuvradi qo'lingga qotog'im, bosuvradi mana shuni. Mashina bosuvradi, bor-ku. Shu qotog'imga bilat, ey, osilib olgan mana shu. Kanada qotog'imga osilib olgan bilat. Ey, qotog'imni qo'yvar, ey. Skivording, ey, bilat, ey. Ya sizlarga ko'rinmaydi, bilat, do'stlar. Menga ko'rinadi. Odamlarga noto'g'ri tushunishi mumkin-da. Tashavuradi, tashavuradi, tashavuradi. Mana bu yerda tinmaydi bor-ku vizib. Qizilni bossam ham buni ustaylaydi. Buni bossam ham qizilni bossam. Tashavuradi, tashavuradi, tashavuradi bilad. Unday qilmanglar, onasi men bittaman. Sizlar son mingta o'zlaring efir ochyapsizlar, efirlaringda boringlar. Meni efirimga tashamanglar bilad. Ya bana orada çoksam çoktu deyiciler. Tınç koyuyorlar he. Bir adli bir gaplaşı oturup olmaydı bro bulan bile. Bro bu ulanı bulmaydı onası neymişsin. Yibat bile. Birinci savalım. Sokmayla Sardor'du keremez dostlar. Sokmayla. Yine kutakımda cünük arzımaysılar. Sokmayla, sokmayla. Nema için sokinemen, nema için irkillik kılaman, nema için irkillenemen silege. Men... Dahuyasidan ni xuya ko'p ish qilib qo'yganman. Odam tez unutadi. Mayli unutsanglar ham Alloh biladi. Men qilgan ishni katta gapirmayman, onalarini yemsin. Manaman degan blogering, manaman degan TikTokering, manaman degan dazi lavozimda ishlaydigan ishchilaring qilmagan. I qila olmaydi. Tilimga tushadi. Tilimga destva qilaman shu gapimni. Qaytib hech kim qila olmaydi. Men qilgan ishni hech kim qila olmaydi. U gap og'ziga olsin. Uni men bilaman qanday qilishdi. Nima o'tadi ko'nglimdan? Nima qilaman onasini emsin, hammasini o'zim bilaman. Birinchi savolim. Sen menga O'zbekistonga kelaman degansan, to'g'rimi? Rahmat opa. To'g'rimi? Oldinga boraman degansan, to'g'rimi? Deganman. Da dedim. Kema dedim. Agar mana shuni gapi to'g'ri bo'lganda, men shunaqa agar seni xohlaganimda, misol Sardor dedim. Yoningga, qarshiga mehmonga boraman dedim O'zbekistonda Farg'onaligimda. Sen deding, kema deding. Men bormadimmi? Bormadim. Toshkentga borib, aylanib Tocheris Toshkent ketib qoldim. To'g'ri. Qara, men Shirin qara. Men aytdim. Chunki sen aytman borsam gap so'zdagi qop ketasiz. Do'stim dedim. Do'stim dedim, ikkomiz dedim, ikkomiz dedim, qara. Ikkomiz do'stligimizni bular tushunmaydi dedim. Yolg'ondan ham bitta rasm. Yolg'ondan ham bitta rasmga tushib qo'ysak, erta dedim, sen ham men ham gapdagi qolib ketamiz dedim. To'g'rimi? Misol, qilmagan, yemagan somsamizga pul to'laymiz dedim. Shuning uchun. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Sen Toshkentdaligingda men ham Toshkentda edim. O'shanda ham men aytdim. Ko'rishmaymiz dedim. Ko'rishmadim, ketvordim Qashqadaryoga, to'g'rimi? Azimdan 2 kun o'tgandan keyin vodiyda Farg'onadan olo bilan o'tirgan payting Sardor boraymi deding efirda gaplashdik unda ham esingdami? Gostingda. Gostingda. Men aytdim kelma dedim. To'g'rimi? To'g'rimi? To'g'rimi gapim? To'g'ri. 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 Endi ikkinchi savolim.
Bo'lmasam davni ko'rardim. Eshit, Adeliya, Negish, Lulu, mana shular dugonalaringa, ular bilan men ko'rishgan mana. Luluni realni aytaman, chin yurakdan aytaman, Luluni yaxshi ko'rganman. O'zim qanaqadir yoqqa, endi sevmaganman, telbalarcha unaqa sevishi, bunaqa bo'lmagan. Yo'q, yoqtirgansan. Yoqtirganman. Ko'nglimga Lulu yoqgan. Lulu yoqganda to'g'risi. Lekin Luludan so'raganmisan? Men bilan ko'rishdi, men bilan yurdi. 5 kun yurdim Almatada. 5 kun Almatada yurdim-da, Shirin. Lulu aytdimi men bilan nimadir bo'ptimi? Bo'ptimi? WhatsAppda gaplashib turaman men Lulu bilan. Men aytyapman-ku, qayerga kelsa men aldamayman. Yotgan bo'lsang, yotdi deyman. Senga paxta ham emas, boshqa Luludan so'ra. WhatsAppi bor Lulu bilan gaplashib turaman. Negish bilan ham shu temada gaplashganmisan? Negish bilan ham? Uyimda mehmon qilganman, yangi yilni chiroyli o'tkazib ketgan. Gaplashgansan? Efirda ham, esimdan Hojakadan ham so'raganman. Hojaka to'g'risini ayting. Men o'zingcha Bokirani yoqib olganingni ham aytganman. Hojaka to'g'risini ayting. Qizlar bilan yotadimi, bu yotmaydimi desam, Shirin dedi. U qiz kvartiraga kelyapti, bu qiz kelyapti dedi, lekin yotmadi uka dedi. Men senga Lulu haqiqatan ham, Lulu haqiqatan ham chiroyli. Luluga lekin haqiqatan ham yaxshi ko'rganman, yoqtirganman, lekin unaqa seriozni bo'lmagan. Romantika, qo'l ushlash, u yoq-bu yoq aylanganmiz, videolar qilganmiz, rasm tushgan bo'lishimiz mumkin. Men u qizga umuman tegishmaganman. Endi eshit, Adeliya bilan ham salomaliging bor. Yo'q, uni tanimayman. Uni tanimayman. Adeliya bilan bizga ham WhatsApp da, Adeliyadan ham so'rab ko'ringlar, Adeliyadan ham so'rab ko'ringlar. Adeliyaga ham biron marta tegishmaganman. Qo'limni uchini tekkizmaganman. Prosta tak video qilganman, xolos. Hozirgi qizim menga prosta mehmon bo'lib Qashqadaryoga kelgan payti video ishlaganmiz. Agar men shunaqa bo'lganda, mana kecha soat 2 men sikishayotgan bo'lardim. Men sola-sol qilib yotgan bo'lardim. Men mana efirda o'tirib, narsa qilmas, timbolni uyimda hech kim yo'q. Bir o'zim yashayman. Sendan qani bitta gaping bor. Shuni aytaman, sen aytgansan. Shirin degansan, men TikTok olamida yurgan qizlar bilan yotmayman degansan. Значит, sen TikTokga kirmaydigan qizlar bilan yotasan. Va unaqa unaqa gap jinnimiz ha qaqaqa umuman TikTokga neizvestniy qizlar bilan yotasan. TikTok olamidagi qizlar bilan yotmagansan. Bu bo'lishi mumkin. Haqiqat bu. Men yuzim yorug' libboy payti. Men libboy payt qo'rqmay gapirib, mana xalqni ichida yuradigan insonman. Bironta bilan yotmaganman deganman, nimaga birontasi chiqib turib, mana dokazat, mana men yotganman demaydi. Chunki yotmagan. Shu yoshga kelding, u hozircha 18 dan o'tib qizlar bilan yotadi yigitlar. Endi qarada senga savol, qanday sen yotmaysan? O'zing o'yla. Meni mana men senga aytib beraman. Ya'ni ayollar bilan. Men senga o'tmishimda aytib beraman. Eshit. Men o'tmishimda aytib beraman senga. Men faqat va faqat mehnatda yurgan bo'laman. Yoshligim qora mehnat bilan o'tgan bo'laman. Qizlarga umuman vaqtim ham bo'lmagan, qizlarga umuman narsa bir qizni sevganman umrimda. Umrim mobaynida mana shu yoshga kirgunimcha bitta qizni telbalarcha sevganman. Shunaqangi sevganman, qincha kinolardagi Shohruxxon, Vir va Zara u yo'lda qolib ketadi. Jonimni berishga tayyor bo'lganman u qizga, ishonasanmi? Shunaqangi darajada kuchli muhabbat bo'lgan u qizga. Dazi borki ko'zimga otam bilan onam ko'rinmagan. Oilam ko'rinmagan, qarindosh urug'im ko'rinmagan. Nima bo'lsa ham u qizda men erishaman degan narsa bo'lgan, yomon ko'z bilan emas, uylanaman degan bo'lganman, meni pisan qilmagan. Sardor degan menga, men seni men seni uy mendan ham battar sevgan. Prosta borki uni oilasi menga bermagan u qizni. Menga bermagan. Tushunyapsanmi? Bona kino qo'shiqda eshitgansanmi Shohruxxon? Assalomu alaykum, sevgi, nimadir nimadir. O'shan klipini ko'rgansanmi? Bitta bolani yaxshi ko'radi, lekin qizni bu puli bor odamga bu berib yuboradi-yu. Ana shunaqa bo'lgan. Xullas, boyvachcha bir mashinaga uchganda mendan keyin ko'ngli sovib, nima bo'lishdan qat'i nazar o'sha bola bilan ketgan u qiz. Men 3 oy komaga tushganman. Tirik o'likka aylanganman.
tirik bo'lganman, lekin o'lik bo'lganman. Ishonmaysan. Men borki real aytaman, ayol zotidan. Bor narsa ishonaman, sevgi bor. Ayol zotidan shunaqangi darajada meni ko'nglim sovganki, men qo'rqaman. Ayolga nima uchun yaqinlashishdan qo'rqaman? Sevib qolsam, men oldingi o'tmishimga qaytishni xohlamayman. Qara, distvitelni sevganman-da. Qara, alkash bo'lib qolganman, tushunasanmi? Men aroqni ham tashab ketdim. Polni unaynim gir ichkilikdan, yomonlikdan uzilib ketdim, hayotim oq tomonga o'tib ketdi. Nima uchun? 3 oy komaga tushganman, qarashirin. Ertalab turganman, kechasi bilan tushimga kirgan. Ishonasanmi? Mashina shunday uxlayman, tushimga kiradi. Ey, tushimga kiradi, ishonmaysan. Tushimga kiradi har kuni. Shunaqangi kuchli sevgan ekanman, tushimga kiradi. Shirin. Tushimga kiradi, shunasam uyqumda halovat yo'q. Shuna uyqudan uyg'onaman, 1 gram uxlagan odamga o'xshamayman. Ishonasam, qara, 1 gram men senga aytib beraman endi hayotim, sen endi yaxshilab eshit. Qara, uyqudan shunday turaman. 1 gram uyquni kuchi yo'qda. Gram uxlamaganman-da, uxlaganman, miya uxlamagan. Tush ko'rib, tushim turamanda izlayman u qizni. U qizni izlayman. Boraman uyining tagiga, uydan chiqmaydi, lavz qilganman, erkaklik lavz qilganman. Hozir ko'rib ham o'tirgan bo'lishi mumkin shu qiz yoki zapsda ham ko'rib qolar. U hozir ham TikTokda meni tomosha qilib yuradi, eshitdim. Lavz qilganman, hech qachon otang, onangning uyiga kirib bormayman. Erkaklik so'zim nima bo'lganidan qat'iy nazar deganman. Uyga boraman, ko'chasiga boraman, chiqmaydi. Kechgacha o'tiraman, hech qanday ish qila olmayman, qo'lim bir ishga bormaydi. Nechta zalga kelaman, alamidan trenovka qilaman, zalda trenovka qilaman, shug'ullanaman, narsa qilaman. Kechga yana boraman, aroqxonaga aroqni ichaman. Mas bo'lib qolaman, maslikda kelamanda aroqni kuchi bilan uxlayman. Yana uxlayman, yana tushimga kiradi. 3 oy stress bo'ldim. Ishonmaysan, Shirin, devona bo'lib qoldim. Ey, uydagilarim aytadi, Sardor, ayam yig'ladi-da, Sardor, o'g'lim sen nimaga bunaqa bo'lib qolding? Sen bunaqa bo'la olmasding-ku. Sen hech qachon irodang kuchli edi. Sabab nima? Men ayta olmaganman, aya, bir qiz shunaqa sevganman deb ayta olmaganman, lekin meni nimadir ruhiy kasal bo'ldi deb o'ylagan uydagilarim. Tushunyapsanmi? Oxirgi 3-oy, ertalabgacha ichganman, Berghausda qarshida. Pizdis ichganman. Bitta eng qadirdonim tug'ilganimdan berib men bilan jigar bo'lgan og'aynimni kayfda urganman. Urganman, u og'aynim udar urganimni kuchidan yig'lamagan. U og'aynim urgan udarimdan emas, meni jigarim meni urdi. Shu yoshimgacha seni menga bormagan jigarim meni urdi deb yig'lagan. Ishonmaysan? U trizdi bola oldimda yig'lagan, kayfim uchib ketganda. Shuna chiqqanman, alamdan mashinamni bosganman, borib turib, lopmalab urganman mashinaga. Ishonasam, o'lib ketdim deganman, bilib turib urganman. Mashinamni mashinaga borib, lopmalab urganman onasini emsin. Titilib ketgan mashinam. Mana chandiqlar o'shanda paydo bo'lgan. Labim, ko'zimni tagi, qoshim o'shanda yirtilib ketgan. Shuna ko'zimni ochganman, onasini emsin, bo'ldi, tamam, pizdes. Hech narsani bilmayman, bansaga yotganman. 3 oy menga telefon qilmagan inson "Assalomu alaykum, zo'rmisiz?" deb telefon qilyapti. Men bansadan ko'zimni ochyapman. "Assalomu alaykum, zo'rmisiz?" deya, "Zo'rman, yaxshi, o'zing zo'rmisan?" "Bansadaman, ko'rgani kimaysanmi? Hali hech kimga aytganim yo'q. Aniq kelasanmi?" dedim. "Bo'ldi, bo'ldi, ko'rgani boraman, Sardor aka, u yoq bu yoq" deyapti o'sha qiz. O'q bila deyapman. Bo'ldi, mayli kiyga kelsang deyapman. Hech kimga aytmayman deyapman. Hech kimga ovqat ham aytmayman, narsa ham aytmayman. O'zim ovqatlangan ham chiqmayman. Men prosta uni ko'rishim kerak. Gap ovqatda yoki narsada emas. Men aytayapman unga. "Ey" deyapman, telefonda dedi. "Kelmaganingcha ovqat yemayman" deyapman. 3 sutka yotganman bansada kelmagan. 3 sutka ochayotganman. Bansada. Tushunyapsanmi? 3 sutka ochayotganman. Shuni bansadan chiqdim. O'zimga o'zim so'z berdim. Umrimda o'lib ketgunimcha bundan keyin hech qachon aroq ichmayman. Aroq ichmayman. Mana 2 yildan beri mana non ushlab qasam ichaman, mana non ushlab.
Kasam içmegen ben. Bana nonuşla kasam içemem. Bir kultum arağı içkenim yok. Bir kultum arağı içkenim yok. Piva içemem. Bazı bazı da çerçegen peytim. Bir ön yarım dam olamam. Uşa peytim. İçsem. Bitti bana barnişliden bitti yarım piva içip duramam. Lekin umum arağı içmeyim. Men şunu uzun uzun arada kıldım. Men dedim. Böyle hayatım yorkun tarafı kuzgattıraman. Unutamam. Polini unuttum sorun. İşit, kuçaya çıkmadım. İşit, işit. Bunu hiç kim getmedim mi? Sen getirip ben, bana harto. Üç oy TikTok'tan çıkmadım. İrtalaptan hiç geçe primo efir kılaman. Uzumda aldım ben. Kiraman, kuçamga çıkmadım. Koşnularım kurmadı. Üç oyda içi de 120 bin dolar buluşladı. 120 bin dolar buluşladı. Üç oyda içi de, hala ona kası bulmadan bu şekilde, ben riyalini üç ay üyden çıkmadım. Fakat ve fakat mihnat benim hayatımda hayalımda ne mi buldu? Beni mensimadı, bende maşine yok, bende ücret yok, bende narsa yok, beni kambakal dedi. Ben riyalini onasını emsin utip gitmem. Ben o arzu havas kılıp niyetine iriş olmadan boylardan boy bulamam dedim. Men şuna hangi derecede mu boy bulamam dedim. Hala beni böyle televizyonlardan kurup yıkılaydı dedim. Jonazam mı bana? Riyalini bana Çin Euro'dan yapıp bir gram narsa yok. 120 bin dolar pul toptum. Şuna çıktım. Haramge, harçge, calabge, fokşage, kutokge, hiç narsage. Hatta ki var ki bana bana kımmet su içmegen mi? Oddi su içip bro üstümden kula Sardor da kim unaka Sardor uzumuna ka TikTok'ta kirgani bilan unak kimmiş kimdi yuradı uyak kıladı bu yok kıladı digen şuna çıktım biznes kıldım kompüter kona bilyard kona trenajör zal magazin balo battar nima bo'lsa biznesga urdum nima bo'lsa pulimni biznesga urdum bor mehnatimni bor kuchimni biznesga urdum pulni onasini pulni pulga urdum oradan bir oy o'tdi. Birinci maşinam da aldım. Birinci maşinam 25 bin dolarlık maşinam. Birinci maşinam 25 bin dolarlık maşinam. Oradan bir ay uyuttu. 70 bin dolarlık uyu kurdum. Daha bilet mahallemde bitti uyu. Lüboy konfort bu. Oradan bir ay uyuttu. İkinci maşinam da aldım. İzime iz yutukka yarışıp geldim. İzime iz. Hazır var ki hazır. Distitilini kutunu yoru var ama. Katta gapirmayman ben, kutunu yoru varım. İndeme yoruma, maile deyime. Ozgine maktanıp koyuşum mu? Likin, minde bor kudret, minde bor narsa, minde bor narsanı, hazır ki keçe kündüzde, unça münça meni yaşımdaki insan, bosar tüsarını bilmeye kola. Bosar tüsarını. Odamdı, salamige, aligomeydi onasını emsin. Sen deydi, bile, nikto sen ne kuydu ora? Çünkü hep sen mi? Likin men cim mi? Men cim mi? Men o'zgarmayman. Men o'tmishimni unutgan inson emasman. Bundan keyin ham o'tmishimni unutmayman. Akalarimni joni sog' bo'lsin. Qilganimga yarasha nima qilsam xalqni nazariga tushdim. Ozmi ko'pmi onasini yemsin. Mana shu TikTokda ozgina bo'lsa ham o'rin egalladim. Shu odamlarni xalqni mehriga tushdim. So'kinsam ham, ursam ham, boshqa qilsam ham, pidarazlik qilib qo'ysam ham meni yaxshi ko'rayotgan insonlarim shu yerda bor. Menga shu qo'ldan kelgancha yordam boshidan bosh bergan akalarni hammasiga men rahmat aytaman. Opalarni, akalarni rahmat aytaman. Chunki birinchi avvalam Alloh, ikkinchi mehnatim, uchinchi meni qo'llab-quvvatlagan mana shu odamlarni, mana shu qo'llab-quvvatlab kelgan boshidan men hozirgacha men Choriyev Said aka hozir umuman bir yildan beri donatorlik qilmayapti, lekin men bu odamni действительно любой пайт кирган пайтя акажоним ассалому алейкум дейман чунки менга 2 йил олдин менга донаторлик қилиб укажон ма орт турганим бор сен бугун кўтарилгин қанча бўлса поддержка бераман деб менга ҳозиргача шу одам агар кўт бўлганимда эфирмга кирмай кетарди ҳозиргача эфиримда ўтирад мана кеча соат 2 дан 13 да ўтди эфиримда худога шукр 5.5 минг одам бор 5.5 минг одам бор Men Allohga shukr qilaman. Joy keldi 30 ming odam bilan o'tirdim. Joy keldi 20 ming odam bilan o'tirdim. Joy keldi 25 ming odam bilan o'tirdim. Joy keldi, o'tirdim. Misol mehnatim o'zimni intilgan narsam uchun. Mana shu kungacha keldim. Hozir shu kecha kunduzda to'g'risini aytaman, hech narsaga ehtiyojim yo'q.
Hamma narsam joyida, hayotim tip-tekis. Uylanaman desam ham qurbim yetadi. Mashinam bor, uyim bor, joyim bor, bir burda nonim bor, ozgina ovqatim bor, Xudoga shukr. Hammaga rahmat. Lekin degan joyi bor, lekin degan joyi bor. Men nimaga yo'q bo'lib ketmayapman? Kirib-kirib shu xartikunni olib nimaga ketyapman? Aytayim. Minnat emas bu. Men juda ham ko'pchilik insonga yordamim tegdi. Va yana yordam berishni xohlayman. Meni g'ibat qilsin, meni gapirsin, Sardor yomon deysin, chiqib turib video qilsin, u qilsin, bu qilsin, lekin ba'zi bir lavozimda turgan insonlardan xalqqa meni yordamim tegdi. Har kuni kirib turib mana shu efirda ozginagina bironta insonning yuziga tabassum ulassam ham men xursand bo'laman. Ozgina mana shu efirimda o'tirgan insonni ozgina so'kinsam ham, ursam ham, narsa qilsam ham ozginagina yuziga tabassum ulassam men xursand bo'laman. Meni hayotim shu. Real. Mana hozir ham kirmay ketsam bo'ladi. Hamma narsam zo'r. Men TikTokka birinchidan pul uchun yoki donat uchun yoki bir nima uchun men TikTokdan pul olib kirmagan. Men o'zim qiziqganman. Men TikTokga 2018-yil bo'lgan. O'tirganman Rossiyada, Moskvada o'tirganman. Og'aynlarim TikTok ulab bergan. Qaraganman, unasini emsin. Shuni qarasam, o'zi TikTok Rossiyada 2016-yil chiqqanmi, 15-yil chiqqanmi, ommalashgan u paytda Dior VTF, paloncha Husniddin, keyin yana paloncha va hokazo deganlar bo'lgan. Qaraganman, ular zo'r. Omadini bersin, hasad qilmaganman. Chiqib olib, "A, paloncha, onangni siska seni, sen xizalaksan, sen gandonsan." deb video qilmaganman. O'zimni yo'nalishim bo'lgan. Em bilmay qilganman, balo battar qilganman, nimadir qilganman. Mana 4 yillik mehnatim mana 2022-yilda mevasini berdi. 2022-yilda chiqqan edi tanishganmiz biz. 18-yil kirganman. 18-yil kirganman. Raji tog'a sani efirinda Gostida man Raji tog'a Chingiz o'tirardik. Birinchi chiqqaningda. 2018-yil. Sulton bilan to'lqa sultonni urishib yurardi, eslaysan? Nimaga urishganman uni? Bilasanmi, u payt men TikTokda unchalik hozir mana onangizga u bu deganlar so'kadi, u bu qiladi, e'tibor bermayman-ku. U payt e'tiborli bo'lganman, qanaqadir ham tushunmaganman. Endi internet olami emas, realni hayot yuring. U meni bitta zalda turgan, bitta katta trenerim bo'lgan, trenovka qilayotgan bir zo'r akam bo'lgan. O'shani kirib turib, "Kut u bu" deb u ham neto yozgan, sulton onasidan ketib qo'ygan. Lekin u bola og'zi badaniga sikib taylaydi, urug' aymog'i bilan qo'shib, yetti pushti bilan qo'shib, lekin telefon orqasida "Bratchka" deyapti. "Sen ham TikTokga kirasan, ha? Kir, ansh qo'taq bilan gaplash, u meni so'kyapti, onamdan ketyapti." degan payti unga ulanganmanda, u ulangan menga taylagan, "Paloncha, paloncha" degan. Ana shu payti sol 5-6 ta battle o'ynaganmiz xolos. U bilan men onasiga yillab efir qilmaganman. U bilan. O'zi kiygan paytda ulagan, "Men paloncha so'kishganmiz xolos." Men uni qo'tog'imni qo'yib qo'ygan joyim bor. U kelib menga video ishlab bermagan, u kelib menga bilan bir narsa qilib bermagan. Mana akkauntim bir haftada bir kuyadi. Mana Xudoga shukr, qara. Bir hafta bo'lgan yo'q mana akkaunt ochganimga. Qara. Uji 95 ming podpischik. 100 mingga chiqyapman. 100 mingga chiqyapman. Tushunyapsizmi? Soma, rahmat, krasavitsa, Soma. Hammani o'z o'rni bor, hammani o'z hurmati bor deb TikTokda ham hurmat qilayotganlar bor. Yaxshilab eshit. Kimnidir gaplarim diliga tegib qo'yishi mumkin. Kimnidir ko'nglini og'ritib qo'yishi mumkin. Hamma dard ichida. Hayotni ko'rgan bo'laman. Bitta narsa aytaman. Merat og'a, assalomu alaykum. Chorni Delfin, bratan, rahmat. Lekin qiynalib o'sgan bolasan-a, Sardor? To'g'risini. Men Shirin, uxlamaganman. Shirin, men realni senga aytaman, uxlamaganman. Maktabda partada uxlab qolardim. Shunaqa mehnat qilganman. Daji borki, meni yoshimda unaqa mehnatni qilayotgan bola bo'lmagan. O'zimdan borki, 5 yosh, 10 yosh katta bolalar bilan ko'chada ishlardim. 5 yosh, 10 yosh katta bolalar bilan ko'chada ishlardim. Meni borki maktab paytida, daji borki sinfdoshlarim
Şu videonu sindoşlarım kurup kursa, bana sindoşlarım geç yitip olsa, yolgun bizi sukip gittiler, kut, pideras kutlar. Bunlar bir oyda bir, iki oyda bir aylanışke borardı. Samarkand'a, Toshkent'a, ya ki bir yakka bokka, palonca joyga, damolamiz, hammasi yig'ilardi da borardı. Meni pulim yetgan, onamdan sorasam, otamdan sorasam, o'rtaqol oila bo'lgan, boy ham bo'lmagan, kambag'al ham bergan. Lekin o'zimda ham ishlaganim yetgan, lekin qizg'onganman. Yo'q deganman, bormayman deganman. Men vaqt keladi deganman. O'zim shunaqangi aylanaman, shunaqangi dunyo kezaman deganman. Mana Allohga shukr, niyatimga yetdim, Dubayni ko'rdim. Ko'zim bilan borib realni aylandim. Turkiyani ko'rdim, Qozog'istonni ko'rdim. Realni. Har bir oyda 2-3 marta Toshkentga borib dam olib kelaman. O'zim. Dam olib kelaman, birovni yordam bilan emas, o'zimni mehnatim bilan. Mana ostasida, astasida hammasi kelaveradi. Ana. Bu hayot. Bu hayot. Endi qaranglar. Endi ishdinglar. Bitta boyni bolasi bor edi, sinfdoshim. Hozir ham bor. Bitta boyni bolasi bor edi. Otasi bizda 7-sinf sinfligimizga hech kimda yo'q telefonni olib bergan edi. Hech kimda yo'q telefonni olib bergan edi. U telefonni ko'rgan qizlar o'zini otardi. O'zini divonaga tutib qolardi. Shunaqa o'tirib siyib qolardi u telefonni ko'rsa. U telefon uncha-munchasida yo'q edi. 6000 telefon. Birinchi chiqqan paytlari, yangi chiqqan paytlari 100 ming so'm edi. O'sha 100 ming so'm katta pul edi. Maktabda o'qib yurgan paytimiz juda katta pul edi. Uncha-muncha biz qatori bolalarda yo'q edi-da. Keyin 9-sinf bo'ldi, otasi mashina olib berdi. Otasi mashina olib berdi u bolaga. Otasi mashina olib berdi. Kayf qildi. Birinchi kurs bo'ldi, ikkita mashina olib berdi. Lacetti, Nexia va hokazo zo'r-zo'r mashinalari bor edi. Men hasad qilmaganman, prosta aytib beryapman. Soma, krasavitsa, rahmat. Yuragimdan chiqyapti, aytib beryapman. Keyin kollejga borardi, eng chiroyli qizlar shuniki. Anonga borardi, davralarda o'tirardik. Endi misol hurmat hamma endi odam ajratmaganmiz. Prosta mashinada kelardi, pizdes krasavchik bo'lib, pizdes bola edi-da, xullas o'zini avtoritet zo'r edi. Otadan davri o'tdi, kollej tugadi, mana uylandi. Qo'pol bo'lsa ham otani davrida bir mehnat ham ola olmadi, otani davrida bir narsa ushlab ham qola olmadi. Na mashina bor, na uy bor, na joy bor, na kasb bor, na ustida bir chiroyli kiyim bor, na bir narsa bor. Ishonmaysan, birovlarni uyida ishlashdan or qilib, ustachilik qilsa ham bo'ladi. Qo'lidan keladi, asta hunarni o'rganishdi, erta kechi oriyati yo'l qo'ymaydi. Otasi boy bo'lganda uni. Uni otasi boy bo'lganda tushunyapsanmi? Otasi turgan yashagandigin. Ha, hozir kim? Hozir Nikita. Hozir hech kim. Qo'pol bo'lsa ham bolasini kashasini qarzga olib yidiryapti. Hayot bu. Bu hayot. Bu hayot. Da. Shuning uchun mehnatda aybi yo'q. Ishlash kerak. Mehnat qilish kerak. Mehnatdan to'xtamaslik kerak. Odamda irodasi kuchli bo'lishi kerak. Sardor, mana uyimda bir bitta non qolmaganda taksavatlik qilgani chiqqanda hamma ustimdan kulgan. Hamma kulgan ustimdan. Ishlaganman. Mana taksi ishlaganman. Qarashirin. Men. Kasbda aybi yo'q. Yozganman. Qarar, Moskvadan keldim. 2018-yil, 2018-da oxirida. TikTok kirib yurgan bu vaqtda. U payt batil-matil u narsa bo'lmaganda, xayolimizga ham kelmagan u narsa. Nexia olganman, Nexia endi zo'r mashina, hozir ham zo'r mashina Nexia. Zo'r mashina. Men Nexia hozir ham mazza qilaman Nexia desam-da, keyin Nexia olganman, taksilik ham qilganman. Misol, kunduz kuni ishlardim ko'chada, ustachilik yo'q-yo'q, qo'limdan kelgan adelka, padelka endi Euro remontlar o'rganganman. Men polni Euro remontlar o'rganganman. Undan tashqari kechga borib 4-5 soat mashina haydab kelardim kechasi 12 gacha. To'xtamaganman. Allohga shukr. Bu hayot do'stlar. Chiqqanimda oxirgi mahal bitta zo'rlamoqchi bo'lgandan keyin umuman chiqib qo'yib qo'yganman. Ros
Bitta narkoman degan taksivatlikka chiqqanman, 1 yil taksilik qilganman, region degan bor, indriverga qo'shilib olganman regionga. Endi keyin indriverdan zakaz oldimda, yer uyda yashar ekan. Borib turib, taksidan chuttir, shubamdan tortib uyga tortgan, ishonasanmi? Rosa ko'chada baqirganman. O'shandan keyin taksini tashlab yuborganman-da men. Qo'rqib chiqmay qo'ygan bu narkoman. Qiz bolaga taksi endi neto. Qara. Qara. 50% qizlar, ayollar Qozog'istonda taksavatlik qiladi. Agar ko'rgan bo'lsa, Almatada ham, biz tomonda ham. Bizda ham qiladi, bizda ham. Lekin mani aybim indriverdan olgan ekanman-da, indriverdan olmaslik kerak ekan. Regionda как положено adres, raqam hamma yo'q bilan beradi, tushunyapsanmi? Ama indriverdan olganman-da. Endi eshit qara. Endi eshit qara. Onasini emsin. Ertaga nima bo'lishini, ertaga nima bo'lib qolishini sen ham men ham bilmaymiz. U tepada xudo biladi-da. Hozir nima ko'payib ketdi? G'ibat ko'payib ketdi. Bir qo'ni qo'shnilar gurung qilayotgan paytda asta menga ham qulog'imga yetib keladi-da qo'ni qo'shnilar. Bu qayerdan buncha pul olyapti ekan-a? Bir narkotik, parkotik sotyaptimi ekan? Bunaqa uy quryapti, bunaqa mashina minyapti. Yana yaqinda bitta katta uy boshladi. Buncha pulni qayerdan olyapti degani deb pidarazlar g'ibat qilayekanda. Bilishmaydimi? Bilishadi. Endi to'la bilmaydi-yu. Men nimalar ishlar qilaman, nima qilaman, nima qo'yaman. Meni istayib qolaman-da, deyman. Jim turaman-da. Keyin uni o'zi qara. U onaynim gör, haromi. Meni nima qilib yuribman? Men nima ish qilyapman? Men bilan 24 soat birga emassan-u, bilad. To'g'rimi? Ya meni g'ibat qilsa, ma g'ibatchilik yomon narsa. Eng yomon narsa g'ibat, to'g'ri. Bo'p ketsang ham odamlar bizikilar ko'ra olmaydi. Tushib ketsang ham ko'ra olmaydi, tushunyapsanmi? Agar puling yo'q bo'lsa, bir tiyin kelishmaydi. Agar puling ko'payib ketsa, to'lka g'ibat gapsiz. Hamma narsa pulga bog'liq emas. Odam zot yigitni hech qachon omadi bilan o'ynashma. Yigitni o'zi bilan o'ynasang o'ynash, omadi bilan o'ynashma. Xudo bir kunda beradi. Xudo bir kunda beradi. Shuni ustidan kulgan odaming sen tasavvur qila olmaydigan darajada o'zgaradi. Sen u insonni ko'rishga zor bo'lasan. Yigitni omadi bilan o'ynashma. Yigitga xudo bir kunda beradi. Beraman desa bir daqiqada beradi xudo. Xudo beradi. Banda ming yomon ko'rsin. Banda ming odamni yomon ko'rsin, lekin foydasi yo'q. Xudo bir sekundda beradi. Misol meni 40 yildan beri yomon ko'rayotgan bo'lishi mumkin, lekin uni misol yomon ko'rganini menga hech qanaqa natijasi yo'q. U bermagani bilan tepada beradigan xudo bor. Xudo bor. Xudo beradi. Banda sababchi bo'ladi. Men anov opaga ham, boshqaga ham, dostonga ham, palonchaga ham, pistonchaga ham kimga yordam bergan bo'lsam, men qildim demayman. Alloh qildi uni. Meni sababchi qildi. Men prostata kirdim, o'sha mana qo'limdagi palon summalik savod. Buni berganim bilan agar Xudo unga yuqtirmasa, misol, Xudo unga yuqtirmasa, u hech kim shuni berdim, uni sota olmaydi ham yo biroq o'g'irlab ketadi. Biroq olib ketib qoladi. Yo bo'lmasa unga 200 ming dollar pul berdim. Bir kunda yonib qolishi mumkin. Bir minut shuni yonib ketishi mumkin. Men xohlab uni qila olmayman, uni Xudo xohladi. Kimga yaxshilik qilyapman, narsa qilyapman, uni hammasini Xudo qilyapti. Men prosta sababchiman. Xudo menga shu qobiliyatni berdi. Sardor dedi, yordam qil xalqqa dedi. Xudo berdi menga shu narsani. Joyga keldim, bitta maqtanib qo'y. 15 ming dollar turadi, Rolex original. Toza joy keldi. Tillami bu? Diye, nima deyapsan? Brilliant mana. Ichidagilar brilliant. Toza Rolex original. Dokument karobka joy keldi, maqtanib qo'y. Hali uncha ko'tda yo'q. O'zbekistonda daje bitta ikkita bo'lishi mumkin. 15 ming dollar 7 oy kutganman. Joy keldi, maqtanib qo'y. Qayerdan zakaz qiluvni? Amerikadan tog'alar sovg'a qildi. Toza original. Dekabr oyida tug'ilgan kunimda bitta tog'am sovg'a qilaman deb zakaz qiluvdi internetda.
internette zakaz qiluvdi. O'sha kunning o'zida hozir yetib keldi. Delka, rahmat, spasibo, Almaty, rahmat. Joy keldi, maqtanib ham qo'yish kerak. Qo'tag' deysiz deb. Aka, siz ko'rmagansiz-da, shuncha shunday deb o'ylaysiz-da, aka. Odamlar oyga uchyapti, aka, odamlar Marsga uchyapti. Sizni bu miyangiz bilan ishlashni ham qila olmaysiz, aka. Siz bir umr ana shunday o'tib ketasiz, aka, shunday fikrlaganingiz uchun. Ana shunday darajada ey, xudo odam zotda aql darajasi yetganiga yarasha mukofotini beradi. Sizda aql darajasi qotog'da bo'lsa ham, Sardor, bir butikka kiymoqchi bo'lib borsang, masalan, butiklarga kiymoqchi borib borsang, qancha puling ketadi? Qanchaga kiyinasan? Necha oyda kiyinasan ili haftada? Men bir oyda 2 marta kiyim olaman. 2 marta kiyinaman. Qancha puling ketadi dollarga? $80, $100 atrofida kiyinaman. Unday qimmat kiyinmayman men. Unday qimmat kiyinmayman. Narxi kerak, qimmat ham, arzon ham bir xil kiyim. Men o'zimga qara. Birinchidan pulga qaramayman. O'zimga yoqsa bo'ldi. Birovning fikri vabshi qizg'imas. Qizil kiygim keladi, bir xil payt pux svet narsa kiygim keladi, kiyib ketaveraman, pox. Birovning umuman fikri menga qizg'imas. Odamlarning gapi vabshi menga qizg'imas. Soma jalabdi pul otgan kim? Endi aytmoqchi edim, Soma rahmat deb. Tomam. Endi Soma demoqchi edim. Soma qiz. Qarasam. Soma qiz menda o'tiribdi-ku. Bloklar uni chorninglar har romini. Bloklar. Da.